Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun Oybek va Nigora xonadonida shodiyona kun. Xonanda Nigoraning shukrona kuni. Ma'lumot o'rnida Nigora Ismoilova 1988-yil 12-sentyabrda Toshkent shahrida tavallud topgan. Nigora bolaligidan qo'shiq aytishga juda qiziqqani uchun ham u 5-sinfni o'qib yurgan paytlarida tantana qo'shiq va raqs dastasiga qatnashib yurgan. Maktabni tamomlagach, Hamza Hakimzoda Niyoziy Respublika kollejiga o'qishga kiradi. Nigora o'zining iste'dodi tufayli bir necha tanlovlarda g'olib bo'ladi va xonanda Oybek bilan duet kuylashni boshlashadi. 2009-yil O'zbekiston san'at davlat institutiga imtiyozli tarzda o'qishga qabul qilinadi. Bu ikki yosh san'atkor Nihol mukofoti va bir necha faxriy yorliqlarga ega bo'lgan. Oybek va Nigora 2015-yil turmush qurishgan. Bugungi kunda ikki nafar farzandning mehribon ota-onasi. Kanalimiz nomidan va barcha muxlislar nomidan Nigorani shukrona kunlari bilan yana bir bor muborakbod etamiz. Dasturlarimizni kuzatishda davom eting.